bugun mohiyatga qaytish fursati keldi millat o'zligini tanishga intilarkan albatta xudoni tanishga majbur xalqa akrom malik 10- bob Muhammadbek amir olimxon bilan bo'lgan suhbatni eslash asnosida bir on o'yga cho'mdi ehson hakim afandi va ibrohim yorqin uni diqqat ila tinglar edilar amirni men shunday qayg'uda ko'rdimki umrim bino bo'lib u kabi anduhni boshqa uchratmadim deb o'tmish xotiralarga yana sho'ng'idi Muhammadbek. men o'z yelkamdagi vazifani bajara olmaganimdan ozurda edim kofirga yurtni berib qo'ydim bu sharmandalik edi shundan keyin ham tirik yurish iztirobli biroq mening g'amim amir alimxonning hasrati oldida dengiz tubidagi mushtimdek bir toshga aylanib qoldi amirning vujudidan bir alam harorati tarqardi bildimki u deyarli hech bir kishi bilan so'zlashmay qo'ygan sodiq xizmatchisi unga taom keltiradi yuvinishi uchun yordamlashadi amir ertadan kechgacha oqshomdan tonggacha qur'on o'qiydi mening kelganimni aytishganida kim u deb so'rabdi sher muhammadbek mujohid deb meni ta'riflaganlaridan keyin huzuriga kirishim uchun izn beribdi sher muhammad dedi menga amir olimxon bizning xalqimiz o'zi ham anglab yeta olmaydigan bir buyuklikdan anglab yetganda nadomati yurakni parchalaydigan tuballikka cho'kmoqda bu shunday tuballikki, unda odamzod yashashning maqsadini unutadi hayvon maqomiga hayvondan ham pastroqqa tushadi quddisiyatdan aql bovar etmas darajada yiroqlashib naqsiyatga shu qadar yaqinlashadiki natijada inson va naqsiyatni ajratishga qiynalib qolasan Sher Muhammad hamma narsani boy berdik dinni iymonni islomni kofirga berdik yurtni vatanni bosqinchiga tekindan tekin taqdim etdik xalqni zolimlarga qullikka topshirdik undan ham mudhishrog'ini aytaymi kelajak nasllarni dushman qo'lida qoldirmoqdamiz tug'iladigan bolalarimiz alloh deb muhammad rasululloh sallallohu alayhi va sallam deb millatim davlatim xalqim deb til chiqarmaydi ularning tili tog'utning ismini takrorlash ila chiqadi oyog'i shaytonning qadami bilan bosiladi o'zligidan yiroqlashib allohga munkar bo'ladigan biri ikkinchisini vahshiylarcha qiradigan eng dahshatli qiynoqlarga soladigan bir avlod dunyoga keladi bu avlod o'tmishga tupuradi kelajakni ko'rmaydi o'zini maqtab xudo deb ataydi olamlari jaholatni qozilari razolatni tutadi voliylar xiyonatlar mirshablar jinoyatla tirikchilik o'tkazadi shoirlari munofiq adiblari kazzobdir voislarning yagona ishi xalqni aldashdan iborat bu avlod haqgo'ylarni o'ldiradi mo'minlarni azobga soladi taqvo ahlini yolg'onchiga chiqaradi katta izzatni kichigi hurmatni bilmaydi ayoli erlikni erlar ayollikni xohlaydi bu avlod o'z halokatini ko'radi biroq his etmaydi o'z saodatini anglaydi lekin intilmaydi hamma chiroyli ishlarni zinat uchun bajaradilar biror kasb qalbini isloh etishga ishtiyoq topmaydi bu avlodning biri ikkinchisini sotadi boshqasi boshqasiga firib beradi hargiz boshi birikmagay hargiz ahillik neligini bilmagay amir alimxon shunday gapirdiki ranglari oqarib soqollariga qadar qaltirab ketdi ojiz ko'zlaridan hatto yosh sizib chiqdi nafas olishida qiyinlashdi men esa shu qadar mutassir bo'ldimki ixtiyorimni yo'qotib astag'ufirullohloi tubu dedim. De, Astaghfirullah de. Astaghfirullah de. Kub, kub, ila dedim astag'ufirulloh de mujohid astag'firullohni ayt sha'nimga ko'p nojoiz so'zlar yog'iladi behad ko'p ayblar ila ayblandim hayriyatki u ayblarim o'zimda bor gunohlarning oldida hech narsa men taxtda 10 yil o'tirdim 10 yilni men buxoroi sharifning sharafini tiklashga sarf etdim 10 yil tin olmadim 10 yilim behalovat o'tdi nurab bo'lgan azim davlat imorati poydevorini qayta tiklashga allohim qodir qilgan darajada azm etdim mujohid rayyatni bilmasmidim bilar edim dindorligimiz holini bilmasmidim bilar edim tashqaridan kelayotgan balo qadar ulkan bo'lsa ichimizdagi ofat undan ikki barobar ulkan edi o'ris bizdan qaviy edi biz esa zaif edik o'ylama sher muhammad jismda zaif edilar qurolsiz zaif edilar deb o'ylama yo'q jismga quvvat beradigan qurolga qudrat ato etadigan narsadan ayrilgandik bu dinimiz edi ulamolar sadrlar beklar qozilar lashkar tolibi ilmlar yo robbim hammamiz ko'rlar podasi edik go'yo olovda yonasan so'zingni his etmaydilar shijoatdan ayro o'likka o'xshaydilar hammamiz oxiratni unutib dunyo zindonining eng tubiga zulmatning zulmatiga o'zimizni o'zimiz zanjirband etgan edik men lol edim amrning nuqtasiga ko'tarilmoqqa tirishdim u muammoga qay nuqtadan qarayotganini bilgim kelardi Sher Muhammad deb davom etdi amir mujohirotda yillarki ro'zadorman islom kishvarini kofirga boy bergan amirning bu dunyoda to'yib ovqat yemoqqa haqqi yo'q zotin ochlik ruhingni tozalaydi o'zgalarga ko'rinmagan sarhadlar senga ko'rinadi men bu sarhadlarda ana shu aytganlarimni idrok etmoqdaman amir hazratlari dedim men iztirof ila siz shunday narsalarni bayon etdingizki go'yo jahannamga ro'baro keldim nahot bizning yurtga xalqqa bir imdod bo'lmasa bir najot yo'li topilmasmi imdod allohning kalomi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatidir najot shu ikkisiga ergashmoq bilan paydo bo'lajak deb javob berdi amir biroq biroq bu haqiqatni anglab yetgunimizcha bizga necha o'n yil yo'q necha yuz yil kerak buni bilmayman millat o'zini xorlikda ekanligini anglamaguncha u najot haqida zinhor o'ylamagay sher muhammad qadim sharafimiz qadim buyukligimiz o'z o'zidan qaytadi deb xayol qilma bu xayol bir xom ta'mi xolos qadim qudratimiz ortida bobolarimizning ming chaqirimlik yo'llari bor otlarning kishnashlari qilichlarning jarangi qonlar to'lib oqqan daryolar bor biz bu qudratni g'aflatimiz sababli yo'qotdik uni bir kunda yo'qotmadik juda sekin yo'qotdik buyuk davlatimiz o'zimizga sezdirmasdan nurab yer bilan yakson bo'lib yiqildi uni yana asliday tiklamoq uchun ajdodlar bosib o'tgan yo'lni xuddi ular kabi bosib o'tmoq lozim bobolarimiz azim qudratga erishib oliy davlatni qurish uchun naqadar mashaqqat chekkan bo'lsalar xuddi o'sha mashaqqatlar kutib turibdi biroq bu sharafni his etadigan bu azamatni bu qudratni taniydigan nasllar qachon tug'ilib bu yo'lga jonlarini tikib otlanishlari yolg'iz robbimizga ayon amir alimxon ana shularni so'yladi men amirga u ko'rsatgan ulug' yo'ldan yurishimni aytdim u alloh yordamchi bo'lsin dedi men afg'on tog'larida turkman sahrolarida lashkar yig'ib kofir o'risga qarshi jihod qilib yurtimni uning harom oyog'idan poklamoqchi edim shu maqsadda istanbulga keldim bu yerda esa qazoyi qadarda bor ekan ikkinchi ko'zimdan ham ayrildim shu yerda qolib ketdim shermuhammadbekning qayg'uli qissasi ehson afandiga ham ibrohim yorqinga ham kuchli ta'sir etdi qarshilarida o'tirgan keksa pahlavon qanoti kesilgan ko'zlaridan mahrum qilingan burgutga o'xshaydi uning yuragi yonayapti, shijoati vujudiga sig'maydi biroq yurishni istamay qolgan oyoqlar ko'rishni xohlamayotgan ko'zlar u shijoatning namoyon bo'lishiga to'siq bo'layotgandi go'yo ibrohim basharda ko'zlarim ko'r bo'lib oyoqlarim yurib turganda edi otimni minib ota turkistonimga ketardim dedi u yana bir xiyol jimlikdan keyin subhanalloh dedi ibrohim yorqin ot ustida jangchilarga xos sharaf ila shahid bo'lmoq orzuyimdir robbim bu orzuyimni ijobat etgaymi yo'qmi bilmayman deb qo'ydi sher muhammadbek ular kechgacha keksa mujohidning ziyoratida qoldilar kenja o'g'il abdulloh tuzaldi u yangi mahallani ham tezda o'zlashtirdi tengdoshlarning tilini topdi o'zidan katta bolalarga qo'shilib maktablarga ham borib yurdi ibrohim <usimus> yorqinga shermuhammadbekning mahallasi yaqinidan hovli topib berishdi ixcham uchta xonasi oshxona hammomlari bor asosiysi hovlining etagidan ariqda suv oqadi ibrohimning ayoli robbiyaning qalbi shodlikka to'ldi u salkam bir oyga cho'zilgan safarining mashaqqatlari tugab alloh ularga gulday maskan ato etgani uchun shukronalar keltirdi qisqa fursatda ibrohim yorqin xonadoni eng fayzli eng barakali xonadonlardan biriga aylandi robiya ertadan kechgacha hovlini obod qilish ro'zg'orini tartiblash uchun kuymanadi ibrohim esa shu yerlik yordamchilar ko'magida kichik do'kon ochdi oradan yillar o'tdi avval shermuhammadbek keyin ehson hakim afandi vafot etdilar zamon o'zgardi odamlar o'zgardi yer shari bo'ylab bir shamol esardi go'yo u shamol qaysi insonning tanasini silab o'tsa o'sha inson faqatgina rohat va farog'at muxlisiga aylanadi rohat va farog'at oliy qadriyat maqomiga ko'tarildi insoniyat qiziq tomoshalarni yoqimli ohanglarni maqtovu faxrni lazzat va huzurni nafis qomat va go'zal chehralarni ehtirosli nafas va tuganmas shodlik talabgori bo'lib qoldi hayot ana shu talab ustiga qurila boshlandi maqsadlar niyatlar faqat shu manzillarga qanot qoqdi o'tmishning ruhoniyat olamidagi soflik irsiyatini saqlagan ildizlar qirqildi zamin hayoti tomiri qurib shamol o'ynab yurgan qoqshol daraxt qiyofasiga kirdi hamma yangi rang izlaydi yangi shakl qidiradi eski ranglar zerkarli. qadim shakllar keraksizdek go'yo rang va shakllar ahamiyatga aylandi uning ichi unutildi harakatlar ma'nodan so'zlar haqiqatdan ayrildi zamon ana shunday o'zgardi ajdodlar orzusi avlodlar nazdida qadrsizlandi ajdodlar yo'lidan yurilmay qo'ydi yurilmagan yo'lni tikan bosdi nasllar to'da to'da bo'lib har tomonga sochildilar da, yurayotgan joylarini yo'l deb atadilar biroq bu holni idrok etuvchilar kam edi zotan hamma shu iqlim asiri undan tashqarida nafas olmagach toza havoni tanmoq mumkinmi ibrohim yorqin xonadoni kengaydi u turmushga kirib kelayotgan har bir yangilikka teran razm solar edi odamlarning shoshib qaygadir chopishlariga qarab oynai jahon tasvirlarini ko'rib ovoznigor sasini tinglab insoniyatga ulkan to'fon yaqin qolganini sezar edi bu albatta rosmana to'fon emas ramziy bir to'fon edi qalblarni mahv etadigan mehru oqibatni o'ldirib barchani xudbinlik zindoniga yakka yakka qamaydigan to'fon edi bu ibrohim yorqin ruhoniy o'tmishning eng so'nggi vakili edi u farzandlariga o'zi ko'rayotgan haqiqatlarni anglatishga tirishdi ko'p tirishdi shunda tuyqus angladiki jigar jigargo'shalari go'dak ekanidayoq ularning ongi va qalbiga begona urug'lar kelib tushibdi ibrohim yorqinning to'ng'ichi savdoni tutdi keyingisi ya'ni abdulloh yorqin yangi sohaga kompyuter ilmiga qiziqdi 4 nafar qiz ko'rgandi ularning biri shifokor biri muallima qolgani uy bekasi bo'ldi o'tmishdagi toza dard yuki sha'n qayg'usi abdullohning yelkasiga ortilgan edi biroq u buni bilmasdi uning qalbi tubida o'zlik ehtiyoji deb atalgan vulqon yashirin edi bu vulqon otilsa o'z sohibini hammadan avval kuydirishi muqarrar ana shu muqarrar hodisa abdulloh yorqin urumchiga borganida sodir bo'ldi bu paytga kelib ibrohim yorqinning yoshi oltmishga yetgan abdulloh uylanib bir o'g'il ko'rib uni katta bobosining ismi bilan qilichbek deb chaqirgan edi xitoyda ayniqsa shinjondagi voqealar daragi yer yuzi bo'ylab tarqalayotgan pallada abdulloh yorqin urumchiga borishni otasiga aytdi nima qilasan u yerda bolam deb so'radi ota uyg'urlar uchun ta'lim dasturi ishlab chiqdik u yerdan bu dasturga munosiblar tanlandi so'nggi sinovga meni taklif qilishdi hakamlik uchun sababini izohladi o'g'il ibrohim yorqin chuqur o'yga botdi va dedi xalqimiz hozir qullikda yashamoqda o'g'lim qul bo'lgan xalqning ichidagi munosiblar rag'bat va imkoniyatdan mudom mahrumdirlar senga u joylarda ziyon yetishidan qo'rqaman deb xavotirini bayon etdi ota ruxsat bersangiz ota yurtga borsam xo'tan yorkent qoshg'arni ziyorat etsam yurak yuragimda nimadir o'sha tuproqlarga tortayotir dedi abdulloh bolam o'sha tanlov sensiz ham bitar dedi ibrohim yorqin o'g'lini yuborgisi kelmay zulm makoniga kirishingga bu sabab arzimaydi abdulloh indamadi uyg'ur yurtiga borish <laughs> istagi uni qamrab olganini otasi sezdi Sezdi-da, sezdida noiloj dedi mayli juda ham borgin kelibdi borib qol. allohning panohida bo'l abdullohning yuzi yashnadi astoydil hozirlik ko'rdi bir haftadan so'ng otasidan duo so'radi xotini rohila bilan xayrlashdi o'g'li qilichbekni ko'tarib peshonasidan o'pdi u 10 kunda qaytishi kerak edi shuning uchun safarini hammaga bildirmadi bu safar uzoq yillarga cho'zilmog'idan ota onasini oilasini bu kunlarni chuqur mung ichida eslashidan u bexabar edi zotin o'ninchi bob tugadi